Bilirsiniz, iqtisadi əməkdaşlıq təşkilatı çox vacib formatdır. Ona görə ki, bugünkü kündə iqtisadi həmkarlıq təşkilatı dünyada özünün nüfuzuna, avazına egə bulub barmaqda. Toshkent sammitida təşkilatka azo davlatlar rəhbərləri bildirgan fikirlərinin, ilgari surulgan təkliflərinin yakdilligini kuzatış mümkün. Şu orunda Azərbaycan Prezidenti İlham Aliyev ham sammitda dolzarb masalalar yuzasidan öz qarashlarini bayon etdi. Xususan, logistika masalasida Markaziy Osiyo davlatlari bilan hamkorlikni yanada kengaytirish, savdo-iqtisodiy va o'zaro tovar almashish hajmini oshirib borish, investitsiya muhitini yaxshilash masalalarini alohida ta'kidlab o'tdi. O'ylaymanki, ushbu sammitdan so'ng iqtisodiy hamkorlik tashkilotiga a'zo mamlakatlar o'rtasidagi hamkorlik samarasi o'z natijalarini berishi shubhasiz. Sülh ve inkişafın təminatçısıdır.